Virginia, the Ridge Mountains. Salam bu arada. Bu insanın Cincinnati'deki tabiat muhafazası boyunca en zor yuristi gendi. Ben korporatif advokatman. Hoş. Men kampanyalar işini himoya qilaman. Qoyil. Endi men ishimni himoya qil. Nechchi bosh xaloq bo'ldi? 99. 99 ta mol? Bir kam 100 ding. Mening oilamning do'stida bir qancha savol yuziga keldi. Muammoni yechish kerak. Fermernikinimi yo senikinimi? Suv kimyoviy moddalar bilan ifloslangan. Hujjatlarda qandaydir chalkashlik bor. Ular nimadir yashiryapti. Suv zaharlangan. Undan hech ichganmisiz? Ichganman. Lekin nimaga menga hech narsa qilmayapti? Molxonlarni o'ldirgan zahar ichimlik suvida bo'lsa-chi? Jupon korporatsiyasi kimyoni juda yaxshi tushunadi. Axir u bizni DNKmizdek. O'tinaman, gapir. DuPont kompaniyasi 40 yil davomida 70 ming kishini bilib zaharlab kelgan. Siz bilasiz, lekin harakat qilmaysiz. Shuncha karyerangni bo'lmag'ur ishlarini deb yo'q qilmoqchimisiz? Siz qobiliyatingizni Amerikaning gigant ishlab chiqaruvchisiga qarshi yo'naltirmoqchisiz. Ish beruvchilaringizni sotib. Men to'g'ri tushundimmi? Adashmadimmi? To'g'rimi? Ha. Ular tomonida kuch, pul, korrupsiya. Men bularni yaxshi bilaman. Chunki ulardan biri bo'lganman. Davlatimiz DuPont kompaniyasi asiri. Korrupsiya siquvi ostida meni to'xtatishmoqchi. Tanimagan odaming uchun oilangni, ishingni xavf ostiga qo'ymoqchimisan? Mana shu mollar uchun? Tizim o'lgan, ular bizni himoya qilayotganiga ishontirmoqchi. Biz o'zimizni o'zimiz himoya qilamiz.